Salom do'stlar, bugun men parkur o'yinini o'ynayman. Ketdik. Oy. Hozir men agar men yutqazib qo'ysam, Romok do'stim almashib o'ynaymiz. Salom do'stlar. Ana Minecraftmi? Daraxtlisiga kirdik parkurni. Uy! Men bitta tushib ketdim. Endi Romok o'ynayapti. Hamma salom do'stlar. Hop. Hop. Yutqazib qo'yishim kerak. Давай, o'yna. Tushib ketma. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. 50 ta obunachi bo'lsa, Minecraft video chiqaramiz. Tushib ketdi. Endi meni navbatim. Do'stlar, biz hozir easy peasy tashlaymiz, a. Do'stlar, videoni shu joyda to'xtataman. Video yoqqan bo'lsa, kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Agar shuni yana bitta video chiqarishimni xohlasanglar, shuni ikkinchi qismini chiqarishimni xohlasanglar, 35 ta obuna.